Bu Ramazon oyi degani maishat oyi emas bu. Ramazon oyi yemaslik oyi. 11 oy yedik biz ham. Saharlikda mayli ruxsat berdi. Ozgina 3-4 qoshiq ko'p taom yeyishga. Lekin iftorda odatingda yeydigan ovqatingni yegin deydi. Hansa Ramazon oyi kelyapti deb bir muroyi xarajat olib yurgita. Ramazon oyini hikmatlaridan bittasi to'q odamlar, hali qorni to'qdi, qorni och bilan ishi nima degan bir gapimiz bor. Qorni to'qlar 11 oy yurding. Biror marta qonning ochmadi. Ochishiga yiyapmiz, yiyapmiz, ichyapmiz endi. Chanqoq qolmadik, och qolmadik. Endi bir oy och qolgin, ochlarni ham tushungin san endi. Ochlarni tushunib endi yordam ber endi sana. Bu degani Ramazon oyida och qolsak, uyda sir emas, bu faqat bizda emas, butun olam, butun dunyo, 200 dan oshiq mamlakatda hammasida bor bu kambag'al, qiynalgan, miskin, faqir, boy, bu tenglik bo'lmaydi. Eplab bo'lmaydi buni.